америка хытай ortasındaki yiriklik yakın ki yıllarda izcil evcik çıkıvat kambolup, nüvette bu yirikliknin aşkara düşmelik buluştu başka yine Amerika üçün türlü hatırlarını elip kılavat kalıkı Amerika Devlet Meclisinden aldığı koyulgan en ciddi meselelerden bop kaldı.

threats to the united states. from using a spy balloon to the cia director burns has recently stated u.s. intelligence has reason to believe china is considering sending weapons <impleasure> u so'zida Xitay jasuslik shardan gap boshlab Xitay navbatda amirika uchun paydo qiliayotgan turli dushmanlak xristrnig tojasulii dengiz bo'shlig'ida ig'vogarlik qilish tehm muimi amirika boshchiliggi g'arib dunyosi shuncha ko'p badal to'lash hisobiga barpo qilib chiqqan dunyoviy tartibni buzib tashlab buning o'rniga xitoycha oloyidlikka ega hokim mutlaqlikni dastish urinishi eshkanligini sharil edi

Yenibar yaxdan hazır Xitay bütün gücü ilə Amerika oylapma baxmadığı ideologiyalarla kürəşə başlamaydı. Bu da bu cəhətdə Amerika çox arxalı qalğan. Şunun üçün bu hal barlıq Amerika xalqını oyğutmalı lazımdır. And spell out exactly which items and technologies are not allowed to be exported to specific entities on the entity list. Şunun dincin güvənlik paloquçlar söz aldı. Generally do not apply for a license when they know it would be biri amerika tashqi ishlar ministrligining yordamchi ministri daniel kirtemberi we are continuing to implement the core pillars, pillars of our PRC strategy invest align compete with oshni your... misal qilgan halda bu ig'vogarlik va mas'uliyatsizlikni qat'iy qabul qilishga bo'lmaydianligini mushu qilmishning özü xitoyning hazır içki və tashqi jihatda amerika qoşmuş qo'shma shtatlari va uning istifoqdoshlarining manfaatiga hiris qilyo Xitay meydana qaldıqan bu xırslarının hazır iqtisad, diplomatiya, hərbi və fəntexnika sahəsində tezdir eşman olduğunu təsdiqləb biz içki qismində özümüzü gücləndurüşkə məbləğsiləş, dostlar bilan bir yaqından baş çıxırəş, Xitayın təhdid və xırslığına qəti qarşıduruş siyasəti bu yəcə məğişimiz lazımdı dedi. With bipartisan bills like the Chips and Science Act, the Inflation Reduction Act and the bipartisan infrastructure law

Developmental infrastructure investments around the world, including airports.

the chinese communist party uh, uh, influence with that in mind amerika avam palatasi qarama tashqi ishlar komiteti amerika hukumatining eng muhim tarkibiy qismlarining biri bo'lib ularning asoslik vazifasi amerika hukumatining tashqi munosabat ishlariga doir qonunlarni ma'qullash hamda diplomatiya sohasini nazorat qilish hisoblanadi